Siz buni bilganmidingiz? Asal bloklari orasiga otsangiz, o'q bu yog'idan kirib, bu yog'idan chiqadi. Lekin kravat, eshik, qani eshik? Bu eshik va buning mana ko'rishingiz mumkin. Eshikni, reshotkani va buni orasidan mana ko'rishingiz. Mana ko'rishingiz mumkin. O'q havoda muallaq qatib qoladi. Lekin kravatning ostidan o'tadi, o'q o'tib o'tadi. Mana ko'rishingiz mumkin. Kravatning eshigidan o'qni otsangiz, erkak bo'lib yolg'iz ayoldan qana qilib mol so'rayman. Axir bu uyat-ku. Qolaversa, sizlar vodiylarda katta qarzim bor. mana ko'rishingiz mumkin. O'qlar ichkariga kiryapti. Demak, kravatning tagidan o'q o'tadi, lekin mana ko'rishingiz mumkin. Havoda o'q qotib qoldi. Mana havoda o'q qotib qoldi. Hattoki buni ochib qo'ysangiz o'q o'tadi, lekin yopib qo'ysangiz bu teshikdan ham o'q o'tmaydi. Siz uchun bu foydali bo'ldi degan umiddaman.